Bu jarima ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi 208-chi modda bo'yicha tortilgan jarima meni yani siyosiy qarashlarim uchun, yani siyosiy nimalarim tufayli mana shunday jarimaga tortilgan. Aslida biz mardikorlar profsoyuzi, ya'ni mardikorlarni himoya qilish maqsadida mana shu tashkilotni tuzgan edik. Shu tashkilotni tuzganligimiz uchun bizlarni mana shu jarimaga tortilgan edik. 2012 yılda bo'lgan edi. 26 sentyabr kuni bo'lgan. Yashnobod tumanida. Hamza, oldingi Hamza. Demak, hozir sizdan o'sha 2012 yildagi tortilgan jarimangizni to'lashni talab qilishyapti, shundaymi? Xuddi shunday. Bular o'sha nimani jarimani olish uchun endi sudni hukmini ijro etish maqsadida bu jarima Chilonzor tuman majburiy ijro bo'limiga yuborilgan. Majburiy ijro bo'limi xodimlari meni, oilamni, farzandlarimni tinchini buzib, har kun keladi, har ikki haftada, har oyda kelib, yo hech bo'lmasa xat orqali ogohlantirish berib, meni jarimaga tortyapti. Undan tashqari, yana meni uyimda o'sha kommunal to'lovlari to'da bo'lib qolganligi uchun, ya'ni 2014-yil, 2018-yil davomida men qamoqda o'tirgan davrimda uchun ham bular kommunal to'lovlari to'da bo'lib qolgani uchun shu to'lovlarni to'lang deb Uchtepa tuman jinoiy ish bo'limiga belani oshirganlar, o'sha jarimani o'ndirib olish uchun har kun meni bezovta qilyapti. Uchtepa tumanidagi kommunal to'lovlar qancha pulni tashkil qilgan? Bu 25 milliondir. Issiq suvga, kommunal to'lovlar uchun, keyin sovuq suv uchun, boshqa to'lovlar uchun mana shu shuncha summani chiqarib beryapti. Uchtepada, Uchtepa tumanidagi manzilda biror kishi yashaganmi shu yillar davomida? Yo, hech kim yashamagan. Men o'zim asli yashash joyim Chilonzor tumani, Oqtepada, Bog'bon mahallasi, 7-kvartal, 50-dom, 44-xonadonda yashayman. Bu xonadonda qarzdorlik borligi uchun bular Uchtepa tumaniga o'tkazib bergan sudga. Shu Uchtepa tuman sudi qarzdorlik to'lab berish uchun talab qilyapti. Ma'muriy ijro bo'limidan shu summani o'ndirib beringlar deyapti. Uchtepa tumani menga xat yuboryapti. Siz mana shuncha qarzdorlik mavjud. Shu qarzdorlik ko'rib chiqish uchun sudga kelishingizni so'raymiz deb 2 marta ogohlantirish xat yubordi, chaqiruv qog'oz yubordi. Keyin men borib tashkilotlar bilan uchrashdim. Qarzdorlikni ko'rsatib beringlar, isbotlab dalillar beringlar dedim. Isbotlab dalillar berolmadi. Keyin men Toshkent shahar prokuraturasiga berdim. Prokuratura ko'rib chiqdi. Bu haqiqatdan ham bu odam shuncha yillar davomida qamoqqa o'tirib chiqqan, hech qanday imkoniyati yo'q, buni to'lolmaydi desa ham, baribir yana shu majburiy ijro o'zini aytganidan qolmayapti. Mana shunday holat bo'layapti. Siz qachon ozod etildingiz? 2018 yilda 12 may kuni. Ozodlikka chiqqaningizdan buyon daromad topish imkoniyatingiz bormi hozir sizda? Mani hech qanday daromad foyda topadigan imkoniyatim yo'q. Bir yil davomida men ishlamagan bo'lsam, meni ishga bilan ta'minlamadi. Hokimiyatga murojaat qildim, prokuratura organlariga murojaat qildim, boshqalarga bordim, Toshkentga, shaharga. Hatto prezidentgacha murojaat qildim shu masala bo'yicha. Araga men operatsiya bo'lib chiqdim. Operatsiyamda mahallada yordam so'radim, moddiy yordam berish. Uni ham imkoniyatini qilib berolmadilar. O'zim operatsiyani kimlardandir qarz olib, qarindoshlarimdan qarz olib, Toshkentda operatsiya o'tkazdim. 6 oy davolandim undan keyin. Mana shunday ahvoldaman. Hali ham meni sog'lig'im yaxshi emas. Qayerdan men buni summani to'la olaman? Menda bunday imkoniyat yo'qmi to'lash bo'lsa? Hatto Mirziyoyev, Shavkat Mirziyoyevga men murojaat qildim prezidentga. Iltimos, mana shu summani meni bo'ynimdan olib tashlanglar. Men shunchalik qamoqda o'tirib chiqdim. Mening imkoniyatim yo'q bu narsalarni to'lashga. Menga sharoit qilib bering deb nima qildim? Shu xatimni ham prezident devoniga yozgan xatimni ham bular bo'lsa ijro komitetiga yuboribdi. Majburiy ijroda. A majburiy ijro u narsa bilan shug'ullanmaydiku. Mani sog'lig'im bilan boshqalarim bilan. Mani imkoniyatim yo'q mani u narsa summani to'lash uchun. Sog'lig'im yaxshi emas meni. Men qamoqdan chiqqanimdan keyin umuman sog'lig'imdan ayrilib qoldim. Qamoqdan chiqqanimdan keyin shu holatlar bo'ladi. Qamoqda o'tirganimdan sog'lig'im yaxshi emas edi meni.